Assalomu alaykum barchaga. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Bugun biz sizlar bilan spagetti taomini tayyorlaymiz. Bu taom juda ham mazali bo'lib chiqadi va tayyorlanishi juda ham oson. Bizga kerak bo'ladi 400 gram lahm go'sht, ta'bga ko'ra ziravorlar, 600 gram o'zingizga yoqadigan spagetti makaroni, 3 ta o'rtacha piyoz va 1 piyola tomat kerak bo'ladi. Birinchi bo'lib ishimizni go'shtni maydalab olishdan boshlaymiz. Go'shtlarni ingichka to'g'rab, keyin kubik shaklida maydalab to'g'rab olamiz. Mana maydalab oldik shu tarzda go'shtlarimizni. Endi piyozlarimizni ham maydalab olamiz. Buni ham kichikroq qilib kesasizlar. Mana piyozlarimizni ham maydalab bo'ldik. Endi chesnoklarimizni ham maydalab olamiz. Endi tovamizni gazga qo'yib, yog' solib olamiz. O'simlik yog'i mana shuncha soldim. Taxminan 180 ml chiqadi. Endi yog'imiz qizigandan keyin chesnoklarimizni solib yuboramiz va ketidan go'shtlarimizni solib qovurishni boshlaymiz. Yaxshilab aralashtirib, baland olovda qovuramiz. Suvlari ketguncha, suv chiqadi go'sht qovurganda. Ozroq tuzlab yuboramiz va suv ketguncha qopqog'ini yopib dimlab qo'yamiz. Tagiga olmasligi uchun aralashtirib turamiz. Mana suvlari ketdi. Endi ustidan piyozimizni solib yuboramiz. Tuz, zira, kashin cho'rig'i, murch, o'zingizga yoqadigan hamma pripravalardan solsanglar bo'ladi. Qalampir, shirin qalampirda ezilgani xohishingizga qarab solasizlar. Endi buni ham yaxshilab dimlab pishirib olamiz. Endi yana yaxshilab pishguncha dimlab olamiz va pishgach 1 piyola tomatimizni solib, yaxshilab aralashtirib, qovurib olamiz. Buni ham endi yaxshilab pishirib olamiz. Tomatinglar suvli bo'lsa, suv qo'shishinglar shart emas. Men qo'shmadim. Tomatinglar suvsiz bo'lsa, ozroq suv solib yuborasizlar. Ozroq yana tuzini to'g'irlab olib, yarim soatga past olovga pishirishga qo'yamiz. Endi boshqa idishga 3-4 litr suv solib yuboramiz va 2 osh qoshiq tuz solamiz. Makaron qaynatish uchun. Yaxshilab aralashtirib yuborib, suvni qaynatib olamiz.
qaynash darajasigacha kelgach, makaronimizni yarmini solib olamiz. Aytib o'tganimdek, makaronni o'zingizlar har doim ishlatadigan spagettidan ishlatasizlar. Ezilib ketmaydigan, yaxshi bo'lib pishadigan bo'lishi shart va buni pishguncha qopqog'ini yopib qo'yamiz. Mana pishib chiqdi. Muzdek suvga solib oldik. Suvini to'kib tashladik, chayib. Endi buni tarelkamizga solib tayyorlaymiz. Solib oldik. Endi ustidan podlivkamizni quyib yuboramiz. Mana spagettimiz tayyor. Tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Videomiz yoqqan bo'lsa, podpisatsiya qilib, like bosishni unutmang. Videoni do'stlaringizga ham ulashing. Kelgusi videolarda ko'rishguncha salomat bo'linglar.